o'tgan joydan olib foyda qilsa bo'ladimi deganlar uchun akalar stol ustun, ratan stol ustunlarni o'tgan joyga kelganmiz. Mana shuni komplektini hozirgi kunda arendaga berib 50 ming so'mdan berishyaptiki. Endi 10 tasini bir kuniga arendaga bersiz, bittasi ya'ni 10 komplektdan 500 ming so'm qoladi. Agar siz 20 ta beradigan bo'lsangiz, 1 million so'm bo'ladi. Ya'ni bu arendaga berasiz, bitta optim olasiz, arendaga chiqarasiz. Endi qarang, bir oyiga mana 10 tasidan 15 million, agar siz 20 ta beradigan bo'lsangiz, 30 million foyda qilyapsiz. Bu yerda assortiment juda ko'p. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 xil xulas assortiment ko'p. Mana shularni olib, qaytaraman. Birinchi joydan, optim joydan olib, optimga chiqarish. Ya'ni nima qilasiz? Buni arendaga qo'yib qo'yasiz. Bo'ldi, odamlar mehmongarchiligiga, to'g'risi uzr so'rayman. Va har xil to'y marosimlarga olib soqa qilyapti. Akalar, mana sizlarga arzon joy. Qatta arzon joy deganlarga biz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani Kamintariya qishlog'iga yetib kelganmiz. Videoda oxirigacha ko'rib tursalaring, sizlarga to'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. Aka, assalomu alaykum. Ismingiz yana esimdan chiqib qoldi, aka. Usmon akamizga keldik. Ular o'zlari ishlab chiqarishadi mana xonadonlarda va ichkarilar polni skelet. Akalar, arzon joydan bo'lsa, bemalol olishlari mumkin bo'ladi. Ben endi kamerachimiz, uzr so'raymiz. Aka, endi siz bilan bir boshidan ketsak, maylimi? Ani to odamlardan xulayapti, mayli, to'g'ri tushunamiz. Xo'p. Asha birinchisi nech pul optimga? Va eng kami nech pul, nechta olish kerak bo'ladi komplekt? Eng kami 10 ta komplekt olishadi. O'zi arendaga beradiganlar biz 10 ta komplekt olamiz. Eng kamida. O'shanda to'yga mos bo'lib chiqadi. Bunimiz 6 talik, buni narxi 1 million so'm. Optimga. Ha, optimga. Donaga imkon qadar sotishmas ekan. Donaga imkoniyatimiz yo'q, chiqarib bera olmaymiz. Biz faqat zakasob zakasga ishlab chiqaramiz. Shunga dona olib bera olmaymiz. Dohol, endi donaga olsa, o'sha 300 ming, 200 ming o'sha qismatlarni beraman, o'sha malayn desa, bers kelsa ham bo'ladi, mabodo. Ha, mana shu 1 millionlik 1 million 300 ming yollaversa donaga, mabodo. Kelsa bo'ladimi? Qiyin. Bu ham qiyin. Xullas, optimga ekan, tushunarli ekan. Xo'p. Bunisi nech pul ekan? Bunimiz 1 million 50 ming so'm, qarshigacha dastavkasi ichida qilib beramiz. Ha, bu bular hammasi butun O'zbekistongacha. Yo, faqat qarshigacha. Qarshigacha. Hammasini. Qarshigacha dastavkasi ichida aytib ketamiz hozir. Hamma narxi o'sha qarshigacha ichida bo'ladi. 6 taligi. Xo'p, xo'p. 6 taligimiz narxi 1 million 50 ming so'm bo'ladi. Bunisichi bu sal yoni hali qitig'on ekan, ya'ni hali. Bunimiz Averlo deydi, nima deydi, shunaqa bo'lgan ekan bu. Bunimiz 8 talik hozir. Bunimiz narxi 1 million 250 ming so'm, o'sha qarshigacha dastavka qilib beramiz. Buni ham. Endi bunga ikkita qo'shilsa 10 talik bo'ladi. 10 talikni ham qilib beraveramiz. 10 talik ham qilib beraveradi. 8 talik, 10 talik farqi yo'q. Hammasiga kelishsa bo'ladi. Ya'ni buni nimalarga keladigan bo'lsak, mana juda ham baquvvat qilib qo'llangan. Mana taglari taxta fanera bo'ladi. Hech kim tagigacha ko'rsatmaydi. Fanerdan. Ha, ya'ni qalinida mana shunga ahamiyat berasiz, haqiqatda. Yomg'irda, do'l, hech narsada anaqa bo'lmaydi, uvmaydi-da bu. Ha, ancha-munchaga. Mana to'ralar tarafiga ham anaqa qo'yilgan bo'ladi. Taglar bo'ltga ekanlik bo'ladi. Misol uchun, materiallar yomon bo'lib ketsa, vaqt kelib, ha, shuni yechadi, boshqa qo'yib qo'yishaveradi. Vaqtiga kelib, nima bo'lsa, uni bo'ltga ekasan, bemalol yechib, o'zingiz to'g'rilab olsang ham bo'laveradi. Almashtirib anaqa qilib bo'laveradi. Xo'p. Bunisichi aka. Bunimiz narxi 1 million 150 ming so'm, 6 taligi. Bu hozir 8 taligi. Bu 8 talik. Siz 6 talik narxini aytyapsiz. Ha. 1 million 150 ming so'm 6 talik narxi, 8 taligichi. 8 taligi 1 million 400 ming so'm bo'ladi. 1 million mana shu turishi hozir 1 million 400 ming so'm, 6 taligi 1 million 150 ming so'm. Bekorga qayta-qayta so'rab olmayapman, o'zlaringa. Keyin buni qaranglar, yana bitta narsasini, asosiysi joyini aytib ketmayapsiz. Hammasi taklanadi, shunday ketmaydi. Ya'ni qachon bo'ladi? Ash bittasini taklaylik, aka, videoga. Shu aytib o'tish esdan chiqdi. Keling, ikkum. O'z qilana bir kishi chiqsa bo'ladimi yo ikki kishimi? Bir kishi chiqsa bo'ladi. Zo'r. Mana. Joyni ham olmaydi-da bu. Mana bo'ldi. Bo'ldi. Yuklagani, aqabaqa olib borgani bo'ldi. Vashiz zo'r. Mana buni keyin to'g'rilab beramiz. Hamma shunaqa bo'ladi? Ha, hammasini olamiz. Ekan ham ishni ham qaranglar, joyni ham, gabaritni ham. Bunisi nechi pul? Bu 6 talik. Xuddi shuni 6 talik variantida. Bunisi. Bu o'sha 1 million 150 ming. 1 million 150 ming so'm. Bularchi. Bunimiz endi bu ozgina kattaroq, bagatiroq. To'yxonalar uchun ham maxsus qilinganda bu. O'shaning hisobiga bunimiz narxi 1 million 500 ming so'm. Mana materiallar nima qilib beradi aka, materiallar? Bularimiz o'sha moyshiy materiallar, misol uchun yomg'ir, suv, bu tegsa hech narsa qilmaydi. Hech bo'lmasa 1 yil, 1 yil oshiqroqqa yara beradi-da bu. O'shaning hisobiga yaxshi material, moyshiy material. Uyqusida ham pulga to'ymas ekan-da, mayli, mayli, to'g'ri tushunamiz. Xo'p, mana shunaqa qilib bersa bo'ladi. Narxini aytdingmi? Bunimiz narxi o'sha 1 million 500 ming so'm. 1 million 500 ming so'm, mana shu komplekt. Nimalarga ozgina
ma'lumot berib ketamiz. Xo'p. Bu ikkiga ikki profildan bo'lgan, stenasi qalindan bo'lgan. Nimaga stenasi qalin deyilganda, buni nima qilganim, uni katta-yu, orqasi kuch keladi. Ha, bo'ldi, anchuncha sinib ketmaydi. Ha, yara berar. Bunisi 2.5 ga 2.5 oyoqdan qilingan. Baquvati bunisi. Ha, to'yxonalarga ham qilsa ham ancha yilga yara beradi. Kim parashkavoy deyladimi, mana klassikasi? Klassikalarning parashkavoy klassika. Bu oyog'ini misol uchun to'yga kelganlarda o'tirib anaqa qilsa ham hech narsa qilmaydi. Ha, ha, demak orqaga suyanib o'tiraydi xollar haligi va boyligini ko'rsatadigan akalarimiz ko'z-ko'z qo'ydi. Mayli, bo'laveradi. 2.5 2.5 profil ham bu yoniga beldamchi qo'yilgan. Mana buni ham taglari tanta faner polni bo'ldiki aka qilingan. Aka kelgan yana bitta savol, bularni hammasini ko'rsatyapmiz-ku. Bizi bütün Uzbekistan gözeter ve Kırgızistan, Tojikistan ile gözeterdi. Hop sizlerden alıp satma açı bulsa, sen yine gelişirse ilacı var mı? Yo, alıp telefon, satma açı bulsa. Telefonda gepleşelim. Telefonda? Telefon kutusu. Telefon kutusu. Telefon kutusu. Kırgızistan dağımız, Tojikistan dağımız. Gazını bastan gördüm değil. Prime kod gazını bas buladı. Uzları yine gelişleri verişerdi. Bunlar ki, bunlar yine nemeye basartayım bunlar? Yani şuna kadar renkler. Fasonlar, kahluçlar ya. Bana ak, halegen, ak, kara, ak, yeşilegen. Bu yeşil. Kaltılak onuz renk. Tilaqongiz rang, xolasalar mana jigar rangi, mana xohluvchilarga hamma svetidan bor ekan, mana har xil turlari bor ekan. Va bu ham zo'r ekan. Bagatiroq ham. Mana mana orqada qolib ketib qoldi. Yo'q, mayli, mana mana ko'rsatib o'tamiz. Bu o'nashtirilmagan ekan, qatirilmagan, mayli. Mana mana shu ustaxona mana shunaqa bo'ladi. Mana qaranglar, mana taklanishini qaranglar. Mana sizlarga. Mana olasizlar, ishni qilasizlar, yorib olasizlar. Xo'p. Tillarang deganlarga tillarang ham qilib beriladi. Bular hammasi parashkavoy kreskada sepilgan. Endi qarang, kimdir addenni ham olmoqchi bo'lsa, buni addenni ham narxi bormi yo? Ha, bor, hammasi. Nech pulda mashina mana misol? Misol uchun bu ratanlarga keladigan bo'lsa, bu 300 ming so'm bitta donasi. Xo'p. Bu 200 ming so'm. Aha. Bunimiz 150 ming so'm. Aha. Bunimiz 130 ming so'm. Aha. Bu 130 ming so'm. Bu 150 ming? Ha. Bunisi 140 ming? Aha. Bu o'sha ratan. Ratanlar. Xo'p. Manuchi bu nechta 10 talik bu? Bu 10 talikdi. Xo'p. Nech pul bu 10 talik? Bu 10 talikimiz 2.5 million so'm bo'ladi. 2.5 million so'm bo'ladi. Xo'p. Qarshi dastavkasi ichida. Kamida 10 toganga dastavka qilib berasizlar. Ha, o'zi. Qarshiga cho'r bo'lyapti. Endi Qoraqalpog'istongacha aka, endi ko'proq osimga kelishilinadimi? Yo, qarshidan u yoqqa kelishamiz. Ag'a kelishilinadi. Ag'a endi to'g'ri tushunasizlar, bular optimli uchun qaranglar, bitta narsani doim tushuninglar. Optim joy doim arzon sotgan uchun dastavka hech kim qilib bermaydi. Sababi o'zi arzon sotyapti. Qanaqa dastavka qilib beradi? Dastavka qilib berishim o'zi bitta muammoda. Mashina top, uni boshqa narsalar. Bo'l, o'shanga xullas, xohlasa o'zini mashinasiga kelsa yuklab berasizlar. Ha, xohlasa yuklab beramiz. Xudo xohlasa. Men aytganim, haligi oluvchilar uchun, mijozlarga qulaylik bo'lish uchun u g'ishavalarni ham o'zimiz bo'ynimizga olganmiz demoqchiman. Ha, to'g'ri, to'g'ri, gap yo'q ekan. Xo'p, ratanlarichi, bu jigarangi ekan, narigi kulrangi ekan. Cho'k ko'rsinmi deydimi? Ha, bu kiring. Bunimiz narxi 2.5 million so'm, oynalar o'sha Kalyonning. Ha, ha, ha. Kalyonningdan yaxshisidan 2.5 million so'mdan buyon sotgani. Ha, ha, sotgan. Yani u olishiga qarab kelishtirib beramiz. Yana ham tushmasa bo'ladi. Narxlar, assortimentlari bor. Ha, gap yo'q, gap yo'q. Xo'p, ko'rdilaring, qaranglar, assortiment juda ham ko'paygan. Uylarda mana ko'rsatib o'tirib, o'zlarining xonadonlarida bemalol ekrandagi telefon raqamiga telefon qilib, gazini bosdan oldim desalaring, bemalol pastdagi raqamga telefon qilsalaring, o'zlar to'liq va biz berilmagan savollarga tushuntirib berishadi, to'g'rimi aka? Yo, birorta savol qolib ketdimi? Eng ko'p savol nima beriladi mana sizga, mana shuni aytib o'taylik, eng ko'p savol. Narxidan tushib beraman. Narxidan tushib beraman. O'zi arzon bo'lsa deng, to'g'rimi? Gap yo'q aka, qo'shilaman. Asha yani uyquda ham odam pulga to'ymaydi degani mana shu bo'ladi. Akalar, pastdagi raqamlarda sizlarni kutamiz. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin.